Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. O'zbekiston sport delegatsiyasi OFK va FIFA rahbariyati bilan uchrashdi. O'zbekiston sport delegatsiyasi Saudiya Arabistonida futbol olamining yirik vakillari bilan uchrashuv o'tkazdi. Dastlab Osiyo futbol konfederatsiyasi prezidenti Shayx Salmon Al Khalifa uchrashuv davomida yoshlar siyosati va sport vaziri Adham Ikromov hamda UEFA birinchi vitse-prezidenti Ravshan Ermatov bilan O'zbekistonga tashrifidan olgan taassurotlari haqida so'zlab, kelgusida qator nufuzli tadbirlarni mamlakatimizda o'tkazish istagi borligini ma'lum qildi. Futbolimizda U17, 20, 23 toifalarda tarbiyalanayotgan iste'dodlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar borasida o'zaro fikr almashildi. FIFA prezidenti Gianni Infantino bilan ham uchrashuv tashkil etildi. Unda Infantino O'zbekistonga tashrif unda o'zgacha taassurot qoldirganini alohida qayd etdi. Tomonlar futzal bo'yicha jahon chempionatiga ko'rilayotgan tayyorgarlik hamda milliy futbol markazining barpo etilish jarayoni mavzularida fikr almashdi. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Boshlandi. Barselona Yevropa Chempionlar Ligasidan bir necha yilga chetlashtirilishi mumkin. Kechagina Yevropa sudida g'olib chiqqan loyiha egalaridan biri hisoblangan Barselona uchun qora kunlar boshlanmoqda. Welt nashri xabar berishicha, kataloniyaliklar moliyaviy fair play qoidalarini buzganligi sababli Yevropa Chempionlar Ligasidan bir necha yilga chetlashtirilishi mumkin. Lekin klub bu mavsumni tugatib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Barsa 2 yil deganda endi Chempionlar Ligasi guruh bosqichidan chiqa oldi va nimchorak finalda Napoliga to'qnash keladi. Real Varanni ortga qaytarishi mumkin. Real Rafael Varanni ortga qaytarishi mumkin. Madrid klubi David Alabaning jarohati sabab Miu futbolchisini ortga qaytarmoqchi. Fransiyalik futbolchi 2011-2021 yillarda Realda o'ynagan va keyin 34+8 million funt evaziga Manchester Unitedga ko'chib o'tgandi. Uning Miu bilan shartnomasi shu mavsum oxirida yakuniga yetadi. Ukraina FIFA'dan Rossiya va Serbiya o'yinini bekor qilishni so'radi. Ukraina futbol assotsiatsiyasi Rossiya va Serbiya o'yiniga qarshi chiqdi va FIFA va UEFA'ga murojaat qildi. Avvalroq Rossiya va Serbiya futbol uyushmalari milliy terma jamoalar 21 mart kuni Moskvada o'rtoqlik o'yini o'tkazishini ma'lum qilgandi. Ukraina futbol assotsiatsiyasi UEFA va FIFA'ga Rossiya terma jamoasini xalqaro o'yinlarga jalb qilish orqali uni qo'llab-quvvatlash ishoralarining oldini olish choralarini ko'rishni so'rab xat yozdi. Arablar Shomurodovga e'tibor qaratdi. Qatarda 12 yanvardan Osiyo Kubogi musobaqasi boshlanadi. Qit'amizning eng kuchli terma jamoalari 18 marotaba o'tkazilayotgan turnirda g'oliblik uchun kuch sinashadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi B guruhdan chiqish uchun Avstraliya, Suriya va Hindiston terma jamoalari bilan raqobatlashadi. Arab olamining mashhur manbasi DailyGolfNews.com portali Osiyo Kubogining guruh bosqichida B guruhda o'rin olgan terma jamoalarning eng yorqin yulduzlari haqida maqola tayyorladi. Ushbu guruhda vakillari orasida eng mashhur futbolchi Eldor Shomurodov ekani alohida e'tirof etildi. Eldor Shomurodov Kaliri va O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi. Shomurodov O'zbekistonda mash'al va bunyodkor sharafini himoya qilgandan keyin Rossiya Premier Ligasi vakili Rostovga ko'chib o'tdi. Rostovdagi ajoyib o'yinlari samarasida Italiyaning Genoa jamoasiga yo'l oldi. A seriyada Roma va Spetsiyada o'ynadi. Hozir ijara asosida Kaliriga o'tgan. Kuchli beshlik chempionatlari qatoriga kiritilgan A seriyada o'ynayotgandan beri Eldor O'zbekiston milliy terma jamoasining eng muhim o'yinchisiga aylandi. Uning jamoaga ta'siri kuchli. O'zbek futbolida hurmati juda baland. Shomurodov xalqaro miqyosda ham mahoratini namoyish qilib kelmoqda. Milliy jamoa safida hozircha 68 uchrashuvda qatnashib, raqiblar darvozasini 38 marotaba ishg'ol qilgan hamda jamoadoshlariga 10 golli pas uzatgan. Eldor maydonda raqiblarni o'zi bilan hisoblashishga majbur qiladigan kuchli o'yinchi.
Shomurodov hujum chizig'ining turli pozitsiyalarda o'ynay oladi. Darvozaga aniq va kuchli zarba beradi. Oldingi chiziqda jamoadoshlariga juda qulay pas oshirishga usta degan Del Golf News.com portali.